Hammaning bir dardi bor. Ishida, oilasida, sog'ligida siqilmaslik kerak. Shifokorga borishimiz kerak, sababini qilishimiz kerak. Alloh agar bizni o'limimizni shu kasallik bilan bitib qo'ygan bo'lsa, shu kasallik bizni olib ketadi. Bitmagan bo'lsa olib ketmaydi, lekin biz baribir umid qilib harakatimizni qilaveramiz. Haddimizdan oshmaymiz ham. İşimiz bugun o'xshamasa ertaga o'xshaydi, ertaga o'xshamasa indin o'xshaydi. Umuman o'xshamasa hech narsa qilmaydi. Yani